Uyda yoqib turibsanmi? Kelay, kelay, baqa kelay. Nima bo'ldi? Video yoqib turilibdi mana. Boru video. Video bu. Yaxshimisiz? Maza yaxshimi? Ismingiz nima? Oydina. Oydina ismim Bahodir, ha? Uy qayda? Gulistonda. Gulistonda nima qilyapsiz bu yerda? Hojatxonaga kirgandan keyin bu kishi kirdilar. Sizning turing. Endi bu kishi kirdilar, bu kishini qo'rqib bu uyga kirib ketdi. Kimdan so'rab kirdingiz hojatxonaga? Chaqirdim, chaqirdim, chiqmadilar. Eshik qulf qilma, qulflab ket. Yo, siz indamay turing, o'zim isbotlab beraman. Uyda kim bor ekan chaqirsangiz? Hech kim chiqmadi. Kim chiqmadi? Qayda ushlandi bular? Mana shu uy ichida ushlab oldim. Uy ichiga nimaga kirdingiz? Ha, bu kishini gapini eshitdimda, endi urishib beradilar deb o'yladim. Endi to'xtab turing. Men ko'chada keldim, mana yerda o'tirgan ekan, mana bu ko'chada. Uchtasi. Eshigimiz tagiga bir mashina to'xtadim, bakovidan kuzatib turibman. Bittasi darvozani ochib qo'yib ketdi aqa, yana o'tirdi bir pas. Ina unisi yana kelib chaqirdi, hech kim indamadi, ishonch hosil bo'ldi bu yerda. Ina u aqa bordida, bu kirib ketdi bu yerga. Nechi kirding? Bitta o'zi. Bu o'zi kirdi. Kirding. Qo'limni og'irchi. Nima olding? Nima olding? Yo'q.